assalomu alaykum bigomus vodiy nomer одиn kanalimiz a'zolari xudo xolasi bugungi videomizda tayyor bo'lgan biogomusdan chuvalchanni ajratish jarayonlarini ko'rsatib boramiz videoni oxirigacha ko'rib подписаться tugmasini bosib like bosib qo'yishni tezdan chiqarmanglar xudo xolasi. o'zlaringa kerakli joyini videodan olib zar kerakli joyini olaverasizlar videoga qo'yayotgan videolarimizdan biagomus vodiy nomer odin kanalimiz a'zolari mana tayyor bo'lgan biogomusdan tepasidan chuvalchanni ajratish jarayonlarimiz bo'lyapti bu tomonlarni olib bo'lganmiz mana t bu burchakbu burchaklar qolgan bu yagonasimiz tayyor bo'lgan tayyor bo'lgandan keyin o'n kun suv bermadik chuvalchanlarga o'n kundan keyin почти o'n santimetr qalinlikda go'ng solganmiz uch kun to'rt kun suv sepib birinchi kuni удarni doza qilganmiz chvalcha hozir chiqqan tepasiga tepasi endi tepasidan bosyapmiz shunchahu xunuk bo'lib ketdi tepasi g'alati 'idirib bidirib bo'lib nai tomonda yurishni ilojisi yo'q o'shaning uchun mana bu tomonda icha joy bor tepasidan yurib olyapmiz mana chvacha qay holatda chiqqanini ko'ramiz xudo xohlasa mana buyer salqin qorong'iroq joyligi uchun bu yerda unha ko'rinmayapti zichlashib chiqib olishgan hammasi ulgurmay qolganlari ham bor chiqishga ulgurmaganlari ular endi ma'lum bir miqdori elanayotganda elakda oh, qolaveradi xil joydan olib ko'rsatyapman mana sal qorong'iroqligi uchun ko'rinmayapti mana bu tomonga o'tamiz byagonizn ko'rsatamiz bu tomon esa tayyor bu yerda kichkinagina joyimiz bor edi bu yerda ham bu tomonlarda ham bor edi bu hozir boshqa narsa bo'lib qoldi tomonda bor mana tayyor bo'lgan holati biz yo'nalishimizda bilasizlar go'ng yuvilmaydi umuman go'ng sifat juda sifatsiz begona chiqadi o'shuning uchun yuvmaymiz birinchi sifatli begoni qoraligini ham ko'ringlar mana ilansa mayyin bo'lib chiroyli holatda bo'lib qoladi tosh chiqib mana shu holatda ajratiladi mana endi yo ajratish yo'li ko'p biz hozir bizga shu qulayroq bo'lyapti tayyor bo'lgandan keyin tepasiga 8 santimetr buza 10 santimetr qalinlikda go'ng tashlaymizda tashagan kunimi даrniй doza qilamiz undan keyin uch kun to'rt kun tinmay yengil suv beramiz chuvachanglar hammasi tepasiga chiqib oladi buni chuvalchanlarni butunlay olib olish uchun buni olib bolganimizdan keyin buni yana tepasiga yana bir qator gung tashlash kerak besh santimetr qalinlikda unga ham uch kun to'rt kun mobaynida suv quyish kerak ulgurmay qolganlari o'shanda ikkinchisida ikkinchi ikkinchisiod bo'lishimizda hammasi chiqadi biz hozir unaqa qilishga vaqtimiz yo'q shuning uchun buni olib olamizda qolganini chuvalchakni qolib ketganini elaydi, elaydan o'tmaydi e Ush holatda xudo xolasa olib yana qayta solib ishga tushiraveramiz xudo xolasa. kim bu biznesga qiziqayotgan bo'lsa boshlamoqchi bo'lsa пasто nomerlarga telefon qilaverasizlar xudo xolasa. qo'limizdan kelgancha ma'lumot yetkazib beramiz biz videolar qo'yib boraveramiz o'zlaringga kerakli joylarini videolarni xudo xohlasa o'zlaringa kerakli joyini olib o'rganaverasizlar chuvalchanglarimiz ichligini mana bir qator ko'rsatib o'tamiz u joydan oldik u joyni sotamiz yangi joyimizga olib keldikchhhada обработка qilamiz bismillahi rohmani rohim zo'r bu chuvalchanlarimiz sotiladigan biz, sotiladigan bo'lsa, bu holatda bo'lmaydi bundan zichroq bo'ladi Ya'ni sotishda ham mana holatda sotilar sotilarkanmi degan xayol kelmasin lekin shu holatda ham zichligi yaxshi o'zimiz yangi joyimizni olib kelayotganimiz uchun tepasdada oli olib olib kelyapmiz lekin bu holatda sotilmaydi bundan zichligi ko'p bo'ladiyangi tayyorlagan joyimiz bunda oldingi videoda ko'rsatib o'tgandik chuvalchanglarimizni to'kyapmiz bir <laughs> kvadratga bir <laughs> yashiydi o'n kilolik yashiydan bittasi bir <laughs> kvadratga yayiladi mana hozir chuvalchanglari yaylganda holatei juda serob chinkalari ham ko'rinayotgan bo'lsa sizlargavrilaveradi 1 kvadratga shu holatda mana avb ham bir yashaydi to'kkanmiz mana holat yayib uborilaveradi Va xolos, yangi chuvalchani tashayapmiz mana bugundan natijalarimizni ham xudo ko'rsatib qanchalik yopay ekanini, qanchada biyog'imiz qilib tayyorlayotganini birinchi qatorona birinchi tashlagan go'ngimizni qanchada biyog'imiz qilganini ko'rsatib boramiz подписаться tugmasini bosib qo'yishni esdan chiqarmanglar xudo xohlasa qiziqarli videolar chiqarishga harakat qilamiz yana qaytaramiz bu holatdagi chuvalchan bular sotadigan holatimiz mas sotadigan chuvalchalarimiz bundan ancha zich bo'ladi o'zlaring kelib xohlagan joylarini olasizlarma